Moskvadagi hamyurtlarimiz diqqatiga 4 va 6 o'rindiqli avtomobillarda Qozog'istonga borib kelishni xohlovchilar bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Xizmatingizda ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan haydovchilar bo'lib, ular sizni Moskvadan Qozog'istonga olib borib olib kelishi mumkin. Eslatib o'tamiz, avtomobillar barcha qulayliklarga ega. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Buni qarangki, CRU, ya'ni Markaziy razvedka boshqarmasini sobiq maslahatchisi James Rickards, Qo'shma Shtatlarni shov-shuvlar ko'tarishda oldingi o'rinda turadigan agentliklaridan biri, Daily Reckoning agentligiga bergan intervyusida Rossiyani bugungi urushda muddatdan oldin g'alaba qozonib bo'ldi deya, Rossiyani g'olib deb e'lon qilgan. Sobiq ayg'oqchilar maskanni maslahat James Rickards'ni o'z so'zlarini izohlashiga ko'ra, kelajakda Ukraina nomli dunyo siyosiy xaritasida katta harflar bilan yoziladigan mamlakat endilikda Kiyev va Lvov oralig'idagi yerlarda joylashgan kichik bir viloyat sifatida saqlanib qoladi. Bordi-yu G'arb Ukrainani urushni davom ettirishini istab, unga qurol berishda davom etsa, u holda Ukraina o'sha Kiyev va Lvov o'rtasidagi hududlardan ham mahrum bo'ladi. Endi Daily Reckoning muxbirini nega degan savoliga James Rickards bergan javobiga yuzlanamiz. Yerni istalgan nuqtasini bir pasta qonga botira oladigan to'qnashuvlar uyushtirishda tengsiz mutaxassislar tayyorlaydigan Markaziy razvedka boshqarmasini sobiq maslahatchisi James Rickards'ni javobiga ko'ra, Ukraina urushda g'olib bo'lish uchun G'arb hozirgiday Ukrainaga qurol berishi emas, aksincha Ukraina frontiga, o'rtaga hamma narsasini tikib kirish kerak. Sababi gullarga bulkangan hayotga o'rganib qolgan Ukrainaning aksariyat hududlaridagi aholini, to'g'rirog'i askarlarni haqiqiy urushga tayyorlash uchun Ukrainaga kamida 25 yil vaqt kerak bo'ladi. Ming afsuski, Ukrainada bu vaqt yo'q. Ya'ni Ukrainadan har oyda 5000 lagan sonlarda erkaklarni olib ketib, Yevropada maxsus tayyorgarlikdan o'tkazish ularni Rossiya bilan urushga tayyor degan emas va bu mana bugun o'z so'zini aytmoqda. Shu boisdan agar urushga NATO rasman, aniqrog'i qonuniy tarzda qo'shilmas ekan, Ukraina hali eslatilganday faqat Lvov va Kiyev oralig'idagi kichik bir hududda o'z bayrog'ini saqlab qolishi mumkin. Siz hozir CRU, ya'ni Markaziy razvedka boshqarmasini sobiq maslahatchisi James Rickards'ni Daily Reckoning agentligida e'lon qilgan muddatdan oldingi Rossiyani g'alabasi bilan bog'liq tahlilni eshitdingiz. Endi esa Xitoyni kutilmaganda dollarni nafaqat obro'sizlantirish, balki uni yo'q qilishga rasman ochiqdan-ochiq harakat boshlaganiga oid xabarga e'tibor qaratamiz. Asia Times agentligini muxbiri Peter Reaganni 4 dekabr kuni xabar berishiga ko'ra, Xitoy o'z valyutasi qadrini oshirishi va xalqaro maydonda yetakchilikni o'z qo'liga olish uchun yuanni, tasavvur qiling, oltin bilan himoyalashga bel bog'ladi. Peter Reaganni bildirishiga ko'ra, Xitoy yuanni rasman oltin bilan kafolatlash uchun maxsus dastur ishlab chiqqan va yaqin kunlarda bu dastur partiya tomonidan tasdiqlanib ijroga kiritiladi. Peter Reaganning izohiga ko'ra, bordi-yu Xitoy haqiqatdan yuanni oltin bilan himoyalasa, u holda dunyo davlatlari hozirgiday o'zini zaxirasini Qo'shma Shtatlarga oltin olib borib, dollarda emas, balki Pekinga kelib yuanda saqlashga o'tadi. Sababi esa juda oddiy. Dollar hech qanday tabiiy va qimmatbaho boylik bilan mustahkamlangan emas. Ya'ni agar dollar bobida, aniqrog'i uning qiymati borasida kimdir tortishadigan bo'lsa, u oddiy qog'oz. Pul tushunmaganlar uchun tushuntiramiz. Qandaydir tabiiy boylik yoki mahsulot bilan kafolatlangan bo'lish kerak. Dollarda esa bu imkoniyat yo'q. Agar uni shunday atash mumkin bo'lsa albatta. Xitoy esa o'z yuanini yuksaklarga ko'tarishga ahd qildi. Eslatib o'tamiz, yuanni oltin bilan kafolatlanishi bordi-yu bu holat yuz bersa, Qo'shma Shtatlarni o'zi uchun narigi dunyo eshiklarini ochib qo'yib, ichkariga kirish uchun chipta olib navbatga turganidan daraklik beradi. Ha, aytgancha, Amerika Qo'shma Shtatlari 3 dekabr kuni o'zini yangi bombardimon qiluvchi yirik samolyoti B-21 ni namoyish qildi. Hayron qoladigan tomoni shundaki, bu samolyotni Qo'shma Shtatlar ilgari aniq sanalarda 1989-yilda B-2A nomi bilan ishlab chiqargan va o'shanda u Pentagonga 2,1 milliard dollarga tushgani
uchun bor yo'g'i 20 ta ishlab chiqarilgan. Hozir esa osha B2A'ni Pentagon takomillashgan variantini namoyish qildi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfaulen bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.